Mana yana keldi oqshom, yulduzlarga to'ldi osmon, oy sochar yana kumush nurlari. Lekin oqshom o'tar afsus va kerakmas menga sensiz bu oqshomning bu go'zalliklari. Nega unday qilding sen, oq libosni kiyding sen, o'ng qo'lingga uzuk taqib achiq yoshlar to'kding sen. Nahotki unut oldingmi menga aytgan so'zlaringni, yoki baxtingni topdingmi mensiz jonim, mensiz jonim.